Gruppadoshlar, qanday? Mana shunaqa qilib o'tiribmiz mana. Hozir rezultatni ko'rsataman. Hozir bitta tashlab oling. Mana birinchi rezultat. 15 minut bo'ldi kelganimizga. Hozir. Hozir sabr qilinglar, to'polon qilmanglar, mana mana mana. Hozir. Piyoz setkasi yo'qmikan? Sazanlar keldi. Endi jonga tegdi. Mana qarasa ilinib qoldi. Mana. O'zlari kuysin a? Mana sazan bo'ladi mana, sariq sazan. Mana oyva, oyva qilyapti. Hozir birinchisi, qolganlarini hali bemalol aytamiz. Salomat bo'linglar.